Kanalımız yangi bo'lganligi uchun albatta podpisatsiya tugmachasini bosib qo'ying. Xitoyda yangi tarqalgan virusga qarshi choralar ko'rilmoqda. Biroq koronavirus haqida ma'lumotlar kam bo'lganligi sababli undan davolash usullari ham noaniq. Ayni damda xitoylik sayyohlar ham, Xitoy ham xorijiy aeroportlardan tibbiy ko'rikdan o'tkazilmoqda. Ularda gripp va yangi virusning boshqa alomatlari tekshirilmoqda. Virusning koronavirus deb atalishiga sabab shuki, uning atrofidagi o'simtalar tojga o'xshaydi. Virus nafas olish yo'llari, oshqozon-ichak trakti, asab tizimiga zarba beradi. Uning 2002-yilda tarqalib, 774 odamning o'limiga sabab bo'lganligi aytiladi. SARS virusga o'xshaganligi aytiladi keyin. 2012-yilda esa boshqa bir koronavirus yaqin sharqdagi nafas olish yo'llari sindromini taqdim etgan edi. Bu virus odamlarga har holda ko'rshapalaklardan yuqqan. Ammo hozir esa tuyalarga ham o'tgan. Bu koronaviruslarning hayvondan insonlarga o'tish xususiyati mavjud, dedi Maryland universiteti olimi Matthew Freeman. O'tgan yil dekabr oyi oxirida Xitoyning Uxan shahrida ilk bor qayd etilgan yangi koronavirus insonga dengiz mahsulotlaridan o'tgani, so'ng esa havodan, masalan, oddiy yo'tal yoki aksirish bilan yuqishi aniqlandi. Freemanning aytishicha, koronavirusni yuqtirish juda ham oson. Yoshi kattalarning unga qarshilik ko'rsatishi sal qiyinroq. Agar 65 yoki undan katta bo'lsangiz, asoratlari ko'p bilinishi mumkin, dedi AQSh sog'liqni saqlash instituti Anthony Fauci. Asoratlariga pnevmoniya, bronxit, buyrak yetishmovchiligi, o'pkada suyuqlik to'planishi va hatto o'lim misol bo'ladi. Ikkilamchi bakterial infeksiyaga uchrasangiz, antibiotik ichishingiz mumkin. Nafas olish qiyinlashsa, respiratordan foydalansa bo'ladi. Ammo shunda ham sog'ayib ketishga kafolat yo'q. Chunki virus yangi, dedi doktor Fauci. Dunyo olimlari ayni damda uni o'rganmoqda. Virus qayerdan keldi? Qanday faoliyat yuritadi? Uning tarqalishini tushunish uchun diagnostika ishlab chiqish mumkinmi? Shularni bilish muhim, deydi Freeman. AQSh yuqumli kasalliklarni oldini olish markazi qo'lni tez-tez yuvishni, yo'talganda og'izni tirsak yoki salfetka bilan yopishni tavsiya qilmoqda. Hurmatli azizlar, videomiz yoqqan bo'lsa albatta like bosib, agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmachasini shundoqqina bosib qo'yish esdan chiqmasin. Hammaga rahmat.